Assalomu alaykum hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Bugun sizlar bilan laminatlik xonlarimiz ustiga solinadigan yo kilonka haqida biroz video qilib gaplashamiz. Qani bo'lmasa biz boshlaymiz. Xo'p, kilonkamiz mana yaltirashlardan bilishlaringiz mumkin. Mana pastroqni olamiz mana. Yaltirashlarni ko'ryapsizlar. Xo'p, va qalin bu. Xonlarimiz ustiga sifatli va ishonchli dedim biz aytganda. Xullas ustidan suv to'kib yuborsangiz, mabodo ehtiyotsizlik bilan choy to'kilsa yo qanaqadir dog' bo'lib qolgan taqdirda buni usti laminatli hisoblanadi. Usti artiladi. Mana shu bo'lgan dog' ketadi bundan. Narxi ham qimmat emas buni. 25 ming so'm metr. Endi har xil turdagi kilonkalarimiz ham bor, lekin hozir yangi kelgan. Biz dilda aytganda hozirda ommalashgan kilonkalardan bittasi. Endi ayollarimiz qulaylik tomonidan dasturxonni yuvishmaydi. Misol üstünü artışadı. Üstüde turgan uvoqlar, uşoqlar bo'lsa, uşoqlarni to'plab olib qo'yishadi bo'ldi. Keyin qovun, tarvuz, uzum, qanaqa meva yeyishlarni qat'iy nazar ana shu suv chiqadi, tarvuzda suv oqadi, qovunda suv oqadi. Ana shu suvlar bemalol artib, tozalab, xuddi yangidek yana ishlatsa bo'laveradi mana. O'zi yaltirab turibdi salahanimiz. Xullas hozircha video rolik qilishdi. Endi boshlayotganimiz uchun reklamasi ham biroz sifatsizroq chiqyapti, shuning uchun ma'zur tutasizlar. Xullas kalom, manzilga keladigan bo'lsak, kombinat bozorida aytalim joylarning juda ko'pchilik yaxshi bo'ladi. Oziq-ovqat tomonidan xullas joyimiz bizlar.